Dada, Ha? Bugundan man sizlar bilan ishlamayman. Nimaga? Bozorga sachoq sotmoqchiman. Nechi pul kerak senga, Xolmurod? 100 dollar. 100 dollar bilan savdo qilib beradimi? Hamma jo'ra. Man 100 dollarni ko'p qilib kelaman hali. Dada! Dada, bankrot bo'lib keldim. Ha, endi bizlar bilan ishlarsan? Yo, boshqa biznes qilmoqchiman. Nima ish qilasan? Avtosalon ochaman. 1000 dollar berib turing. Yo'q, 1000 dollar bersam avtosalon ochasanmi? Ha? Ma. Bu 1000 dollarni ko'p qilib kelaman. Usta bu. Ha? 1000 dollar bilan avtosalon ochsa bo'ladimi? Bilmadim. Lekin men o'g'limga ishonaman. Hali katta avtosalonlar ochadi. Olmas. Ha, boshladik ishni. Dada! Ha? Tabriklang meni. Kuchayib ketdingmi? Bankrot bo'ldim. Azamat, nima deb halol so'ksamikin a shunday? Qadaringga deb so'king, usta bu. O'zimni so'kmayman-ku. Man so'kay bo'lmasa. So'k, yeb tashla. Ey Xolmurod. Ozgina usta bobomni o'ylasang bo'lmaydimi? Shuncha yo'qotgan pulingga mana shunaqangi tayyor 165 kvadratga qurilayotgan zamon talabiga javob beradigan high-tech kottejlarni olsang bo'ladi. Bu kottejlardan Xolmurod 37 ta qurilyapti. Yaqin egalariga под ключ holatga tayyor topshiriladi. Men ham usta bobo bilan birga ishlab bitta olaman shu yoqda, o'y. Narxi 500 million. Agar egasi bilan kelishsa, yana kelishtirib arzonroq qilib berar ekan. Bu Narpay tumani, O'qtosh shaharchasi, Baxt mahallasiga qurilyapti. Xolmurodni omadidan bo'ldi-ku. Dada, sizni ham ko'p xafa qildim, ranjitdim. Kechiring. Boshqa qaytarilmasin jo'ra. Yana oxirgisi bitta narsa so'ramoqchi edim dada. 20 ming berib turing. Azamat. San ketman bilan beliga, man o'roq bilan oyog'iga uraman. Yakka yopanaman.